Oradan bir hafta o'tib, O'tkir aytgan sport xonachasi tayyor bo'ldi. Buning uchun O'tkir ancha pul sarfladi. Pullarni Shomurod keltirib turdi. O'tkirga bermadi. O'tkir kimga berasan degan bo'lsa shunga berdi. O'tkirning o'zining yugurish yo'lakchasiga xushi yo'q edi. Biroq sardorni sira xoli joniga qo'ymasdi. Kuniga 2 soat shug'ullantirar edi. Natija ko'p kuttirmadi. Bir oyning nari berisida yigitning muskullari ko'zga tashlanib qoldi. Va yana O'tkir turli mazmundagi 20dan ziyod kitob olib keltirdi. Ularning orasida darsliklar ham bor edi. Ana shu kitoblarni o'qishga majburladi. Bundan tashqari o'qituvchi yolladi. Chunki Sardorning fanga ko'p ham aqli yetavermadi. Zo'r-zo'r fan o'qituvchilari esa qamoqxonada bor edi. Anchagina edi ular. Qamalishlariga sabab ko'p edi. Hammalari xursand edi. Axir ular bitta qamoqxonada O'tkirday odam bilan o'tirishibdi. Bu obro' bo'lmasdan nima? Yana ora-chora O'tkirboy chiqim qilib turadi. Bosh damlattiradi. Hamma mahkumlarga yetkulik. Bir marta zo'r artistni olib keltirgan. Yana uning raqqosalari ham bor ekan. Mahkumlar yomon maza qilishganda o'shanda. Sardorning savodi chiqib qoldi. Gaplariga ham oldingiga nisbatan ancha mazmun kirdi. O'tkirning hurmati oshdi. Sen odam bo'lasan, dedi bir kuni u Sardorga. Aka, qayoqda qamalgan odamning odam bo'lganini ko'rganmisiz? Deya e'tiroz bildirdi Sardor. Ko'rganman, to'g'riroq eshitganman. Akademik Morozov degan odamni. U qamoqxonada o'tirib 5ta tilni o'rgangan. Yana 4ta chafandan doktorlik ish qilgan. 100 yil oldin. Nima, u qilgan ishni sen qila olmaysanmi? Qila olasan, eplaysan. O'tkir shunday dedi-yu o'yga tolib qoldi. Uning ilgari qilgan ishlari yodiga tushdi. Sira orqa oldiga qaramasdi. Hech nimadan qo'rqmasdi. Pul qilardi. Duch kelgan odamni sotib olardi. Aslida ularning o'zlarida sotilishga moyillik bor. O'tkir shundan foydalanar edi. Bug'doyning katta qismini naqd pulga sotib olardi. Spirt olardi undan. Keyin aroq tayyorlardi-da, yana naqd pulga sotilardi. Biriga 50 qolardi. Shunday kunlar bo'lganki, kuniga 100 ming dollar ishlab topgan. Endi bilsa, qilgan ishlarining bari rasvo bo'lgan ekan, harom bo'lgan ekan. Sardorni ko'rish uchun bir juvon kelganligining xabarini aytishdi. O'tkir bilan Sardor birdan bir-biriga qarashdi. Qo'pollashma. Yumshoqlik bilan muomala qil va yumshoqlik bilan kuzatib qo'y, dedi O'tkir. Namuna qiynala boshladi. Tolib bilan yashayotganida qiynoq boshqacha edi. Endigisi boshqa. Endigisi sog'inch qiynog'i edi. Yo'q, u erini sog'inmaydi. Hatto o'ziga o'zi qasam ichgan. Bir lahzaga ham eslamayman deb. Yana nomini tilga olmaslikka ham qasam ichgandi. Sardorni sog'inayotgandi. Hatto u o'ziga o'zi meni siltab tashlagani ham unga yarashgandi. O'zgina shoshgan ekanman. Agar shoshmaganimda Tolibni olib ketisharkan. Mening boshim ochiqqa aylanarkan. Bemalol Sardorning ko'ngliga yo'l topa olardim. Endi bilsam, Dilafruz haq ekan. U shoshilma degandi. Sardorni xurkak degandi. Xuddi shunaqa bo'ldi. Menimcha, yana uni qizg'ongan bo'lsam ham kerak. Faqatgina sohibadan emas, hatto Dilafruzdan ham. Chunki bir marta uning ko'zlari chaqnab, Sardorga qarab turganini ko'rgandim, dedi. U Dilafruzga qo'ng'iroq qildi. Ko'rishaylik, dedi. Ammo dugonasining vaqti yo'q ekan. Bolasini doktorga olib boribdi. Hali beri bo'shamas ekan. Shunday qilib ularning uchrashuvi qoldirildi. Men bekor o'tirmasligim kerak, dedi o'ziga o'zi va mashinasini minib ko'chaga chiqib ketdi. Ada jonimdan aylanay. Hamisha menga sharoit yaratib beradi. Ishiga xizmat mashinasida ketadi. Mashina esa menga qoladi, deya ko'nglidan o'tkazdi. Ammo ko'chaga chiqqanidan keyin ko'p yurmay, yo'l chetiga to'xtashga majbur bo'ldi. Chunki borar manzil noma'lum edi. Bir muddat turganidan so'ng topdi. Mardikor bozorga boraman, dedi.
ayollarni ko'zdan kechiraman. Ishlashi, ish berishi mumkin bo'lganlarini tanlayman. Hozircha shunchaki taxminan. Keyin baribir har biri bilan alohida-alohida gaplashaman, deya ko'ngliga tugdi. Biroq ittifoqo u erkinni ko'rib qoldi. Yuragi taka-puka bo'ldi birdan va mashinadan tushib o'q uning yoniga bordi. Erkin og'zida noz, mijoz kutayotgandi. Birorta beli baquvvat kelib qolsa-yu, ko'p pul beraman desa, bir kunda 4 kunning pulini ishlab topsam deb xayol surayotgandi. Kutilmaganda birdan uning qarshisida namuna paydo bo'ldi. Erkin ayolni darroda tanimadi. Bir lahza tikildi va uning ko'z o'ngida namunaning sud zalidan zarda bilan chiqib ketayotgani paydo bo'ldi. Uyalib, tortinib o'tirmadi. Chirt etkazib yoniga og'zidagi nosini tupurdi. Namunani uning qilig'i jirkantirdi. Biroq tishini tishiga bosdi. Chidadi. Qamatib yuborish uchun yangi odam qidirib keldingizmi? Dedi erkin jahl bilan. Yo'q, yo'q, nimalar deyapsiz? Men siz bilan gaplashib olmoqchi edim. Deya kipriklarini pirpiratdi namuna. Yana nimani gaplashasiz? Gaplashadigan gaplaringizni hammasini gapirib bo'lgansiz. Bitta bolaning umrini zomin qildingiz. Yana bezbetlarcha kelibsiz. Sizda qolar bekordan bekorga kelmaydi. Sizda qolar birorta pastlikni izlab keladi. Shoshmang. Hech narsani bilmasdan, hech narsadan xabaringiz bo'lmasdan har baloni gapiravermang. Yuring, biror joyga borib o'tiraylik. Men sizga barini tushuntirib beraman. Tushuntirganingiz bilan jiyanim qamoqdan chiqib qoladimi? Ha, dedi namuna uni ko'ndirish uchun. Unda jahannamga desangiz ham boraman. Namuna uni mashinasiga o'tkazdi va gazni bosdi. Ular ko'p uzoqlashmadi. Biror ikki bekat yurganlaridan keyin restoran yonida to'xtashdi. Mashinadan tushdi. Erkin restoranga kirmayman. Shu ahvolimda qanday kiraman dedi. Kirmasangiz ish bitmaydi. Yuravering iltimos, deya unga yalindi namuna. Erkin kirdi. Biroz noqulay bo'ldi. Restoranga kirish o'zi yo'liga, ammo uning yonida nihoyatda o'ziga o'ro bergan, juda chiroyli va zamonaviy kiyingan qiz bor edi. Shunday qizning yonida bo'lishi uning yelkasiga yuk bo'lib tushgan edi. Namuna bir dunyo yeguliklar buyurtma qildi. Albatta, ofitsiantlarni shunday qizning bunaqa bechora sifat odam bilan kirib kelishi ajablantirgan edi. Biroq nima qilsin? Undoq bo'ladimi? Bundoq bo'ladimi? Pul bersa bo'ldi-da. Ichasizmi? So'radi namuna erkindan. Yo'q, dedi erkin. Ular bir muddat jim qolishdi. Namuna gapni nimadan boshlashni bilmas edi. Ayni chog'da diliga tugib qo'yganlarini aytishga uyalayotgandi. Yedirish, ichirish uchun olib kelmagandirsiz, dedi erkin oxiri. Ha, unday emas. Shunchaki, xullas, mening niyatim umuman boshqa edi. Hozir sizga nima deyishni ham bilmay turibman. Xullas, men jiyaningizni sevib qolgandim. Erkin namunaga tikilgancha qotib qoldi. Namuna qizarib bo'zardi. Boshini egdi. Ko'zida yosh halqalandi. Sevib qoldim, deya namunaning gapini takrorladi bir muddatdan keyin erkin. Namuna boshini qimirlatib tasdiq ishorasini qildi. Hali sevib qolganingiz uchun qamatib yubordingizmi? Tuhmat qildingizmi? Agar yomon ko'rib qolganingizda bir yo'la o'ldirtirib yuborarkansiz-da. Erkin ovozini balandlatib yubordi. Shu atrofdagilarning bir ikkitasi uning gapini eshitdi. To'la emas. Shu boisdan tushunishmadi. Shunchaki ular tomonga qarab qo'yishdi. Ular shiddatni juvondan kutishayotgandi. Axir bechora sifat kiyingan, soqolli va sochi o'sgan odam qarshisidagi qiz malikalarga o'xshar edi. Shuningdek, ularning xayolidan bu juvon shu odamning birorta qarindoshi va yoki xotini degan o'y ham o'tdi. Bundan chiqdi, bu qiz shaharlik emas. Qayerlardandir kelib qolgan. Kelganidan keyin buzuq yo'lga kirib ketgan. Shuning uchun ham olifta kiyinib olgan. Qarindoshi yoki eri uni topib olgan. Hozir esa urushyapti.
yo'q, dedi namuna ko'zida yosh bilan erkinga qararkan. Unaqamas, men uni ko'ndira olmadim. Meni yo'rg'imga yurmadi u. Shunda jahl ustida hozir qanchalik afsusda ekanligimni siz tasavvur ham qila olmaysiz. Tasavvur qilishimning keragi yo'q. Qilg'ilikni qilib bo'lgansiz. Sardorning boshi omon bo'lsa chiqadi. Yana qandaydir o'yinlar topib bo'yniga 5-6 yilni qo'shimcha ilib yubormasangiz. To'g'risi zamon ko'tarmaydi-da. Agar ko'targanida siz bilmaysiz hech narsani. Boya ichasizmi deb so'raganmidingiz? Ichaman. Ofitsiant qani? Deya Erkin o'rnidan turib atrofga alangladi. Ofitsiant uning yaqinida edi. Darrov keldi. Erkin unga ichkilik olib kelishni buyurdi. Ortidan tutatqi ham aytdi. Men xarob ahvolda edim. Hozir ham shundayman. O'zimni o'ldirmoqchi bo'lganimda jiyaningizni uchratib qoldim. U mening umrimning shamchirog'i bo'ldi.